siz juda chiroyli kiyingansiz, juda chiroyli ro'mollar kiygansiz, to'g'rimi? To'g'ri. Nima planlar bugun? 95 14 ming so'm. Mana 14 ming so'm mana. To'g'rimi? Bankrotizm. Albatta. Xo'sh, sizga savol. 9 oyligimda necha marta qorningizni tepganman? Umuman tepmagansan u paytiga. Yo, tip semirib. Siz opamni, siz opamni rostdan gilos daraxtiga chiqib tuqqanmisiz? Dard olgan. Gilosni yeb o'tirgandim shu paytiga. Dard olgan emas, dard kelgan. Dard kelganda. Ona tilda o'qiganmisiz? Dard degan ovoz chiqadi degan-ku. Dard. Karimova Kibriyo meni o'zimga o'xshaydilar, to'g'rimi? Karimova. Onam aktrisa, onamdan menga yuqqan, to'g'rimi? Asal to'yim meni shakalatdim, ozib ketibdi, buni qaranglar, ajillari yo'q. Rosta chiroy. Voy. Qaysi davlatga aylangingiz kelyapti? Hech qaysi. Nima? Ha, gapirib qo'ying, biz tomonga bir qarab qo'y. Biz tomonga bir qarab qo'y. Dangada dango, dangada no, dangada no, dangada. Inga nang nyo.